gittik bizni kütar manzillar. Karşı olar akıbet işan, mikrin asla kızgan mesular. Ular senge menge kadırdan, küte yaptı faizli manzillar. Yetib keldik. Oybeki 424 kilometr ko'rsatdi shu yergacha. Toshkent 424 kilometr. Endi sekin-sekin uzoq masofalarga ham o'rganib qolsak kerak. O'zi siz Samarqand viloyatining Paxtachi tumanida bo'lganmisiz? Yo'q, Paxtachiga kelmaganman. Odamlar bilan suhbatlashish, qishloq hayotini ko'rish, uning ishlar bilan hech ham kelmaganman. O'zim uchun qiziq bo'lgani uchun ham bugun shu uzoq masofaga yo'lga chiqdik. Bilasizmi, har qanaqangi uzoq masofani esdan chiqaradigan bitta bitta yaxshi bir yo'li bor ekan, bu kitob o'qish masalan. Men sinab keldim yo'l-yo'lakay. Bitta kitobni o'qib tugatdim. Chala qolgan kitob bor edi. Lekin bu kitobning egalari bor. Mana biz boradigan qishloqdagi maktabga biz mana shu kitobni esdalik sifatida qoldiramiz. Bilasizmi, biz boradigan qishloq nomi Fay. Fay? Fay ekan. O'sha qishloqlarning nomini o'zi qiziqdi. Tarixini o'rganish ham qiziq. Shu ma'noda ham maza qilib qislamoq qishloq yurish. Shuning uchun biz o'sha o'zimizga hali notanish bo'lgan, lekin bitta tanishimiz bo'lgan qishloqqa qarab ketamiz. U qishloqning nomi Fay. Ketdik bo'lmasa? Ketdik. Oybek aka, Paxtachi tumanidagi Fay qishlog'iga kelishimizga sabab bo'lgan odam bor deb O'lmasbek Samarqandiy nomi bilan tanilgan ijodkorni nazarda tutgan ekan. Safarimiz davomida biz 89 yoshli nuroniyni, bir-biriga emas, bir tomonga qarab oilasini mustahkamlagan juftlikni, garchi kelajakda boshqa kasbni egallashni reja qilib qo'ygan bo'lsa-da, yaxshigina she'r yozadigan maktab bitiruvchisini, endigina 32 yoshga kirgan o'qituvchini uchratdik. O'lmasbek Samarqandiy bilan suhbatimiz gulxan atrofida bo'lgan uchun ham esda qoldi. Nola qilay shomu saharda eshigingda, jonimni beray sho'xi parizod eshigingda. Bizni Paxtachi tumaniga kirish qismida qarshi olgan O'lmasbek Samarqandiydan uni tarix o'qituvchisi sifatida Fay qishlog'i nomi bilan bog'liq ma'lumotlarni aytib berishini so'radik. Bizni qishloqdan sal narroqqa yurilsa Narpay degan kanal oqadi. Nomi Narpay, aslida Nahripay deyishadi. Nahr so'zi daryo, suv degan ma'no bo'lsa, poy so'zi oxiri degan. Shu poy so'zi Fay so'zi bilan bir-biriga aloqadorligi bor, uyg'unligi bor. Aynan bizning qishlog'imiz nomi ana shundan kelib chiqqan. Shunda Fay so'zi daryoni oxiri, suvni oxiri. Sakson 9 yoshli Nabotaning o'qituvchi sifatidagi ish faoliyati 1956-yildan boshlangan ekan. Tasavvur qilyapsizmi? Bu insonni tirik tarix deb atash mumkin. Ehtimol Nabota matematik bo'lgani uchun ham xotirasi yaxshidir. Doda boladan nechta, nevrali nechta? Bolalar 7ta edi bolalarim. 3ta o'g'il, 4ta qiz. 14-chi yil dunyodan o'tdi o'sha katta o'g'lim. 59-chi yilda tug'ilgan. Uni 4ta farzandi bor. 2ta o'g'il, 2ta qiz. Nevaringiz nechta bo'ldi? Nevara 20ta. 20ta. Mana bu nevaralar 11ta. 11ta nevara. Nevaralarning balasi bular. 11ta bulardan. Yoshligingizda nimalarga qiziqqansiz ko'proq? Matematikadan tashqari sportga qiziqqanman. Maktabim rayonda 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin. O'sha ballar finalga chiqadi, men o'zim mashinam meni borib o'tiraman o'sha yerda. Har qancha ishim bo'lsa ham ketaman. Sportni yaxshi ko'raman. Hozir ham futbol bilan qiziqaman. Futbol ham o'ynardingiz, yaxshi. Ha, voleybol ham, futbol ham o'ynardim yoshligimda. Lekin ko'rinishingiz yaxshi. Ancha dadilsiz, tetiksiz, ko'rinishingiz yaxshi. Siri bormi buni? Nimaga amal qilasiz?
Endi men ko'p narsa yemayman. Juda kam yeyman. Lekin tez-tez yeyman ovqatni. Mana ko'p go'shtli ovqatlarga ko'p uncha ishtiyoqim emas. Qattiqli, sutli bo'lish. Undan keyin mana ko'katlardan bo'lingan pichoq, samsa, shundaqa narsalarni ko'proq yeyman. Harakat bor, harakat qilasiz. Harakat qilaman. Harakatingiz bor. O'tirmayman. Harakat qilaman. Ballarimni qo'yib yubor, o'sha qo'ylarga iloji boricha borib, yemlarini sotib qo'yaman. O'g'lim boqib keladi, navaram yemlarini sotib qo'yaman oxirida. Borib uyda o'tirish menga bo'lmaydi, yurib turaman ko'pincha. Har kun boqar borar edim, ko'rganim uni. Gulzorlaro o'sayotgan nozik gulchana. Iliq shamol yalab o'tar uning yanog'in. Asta-sekin hilib baratar nozik yaprog'in. Og'abek o'rta maktabning bitiruvchi sinfida o'qirkan. Qiziq, uning keyingi rejalarida shaharda qolib yashash bormikan? Albatta, shu haqida ham so'rab ko'ramiz. Darvoqa, Og'abek qog'oz ham qoralab turar ekan. Ijod borasida unga O'lmasbek Samarqandiy ustozlik qilar ekan. O'lkasini tark etar qushlar, dunyo qiziq alomat ishlar, sochlariga tushmasdan qishlar, otangni bir quchib qo'y do'stim, onangni bir quchib qo'y do'stim. Moling uchun sevguvchilar ko'p, do'st diyorlar olomon bir tup. Kerak bo'lsa oyoqlaring o'p, otangni bir quchib qo'y do'stim, onangni bir quchib qo'y do'stim. To'lmas ro'zg'or teshik tog'ora, gar yig'masang chalgay nog'ora, mol dunyo deb bo'lmay ovora. Otangni bir quchib qo'y do'stim, onangni bir quchib qo'y do'stim. Yoniga bor olib to'rtta non, do'st deganlar ig'voyu yolg'on. Bu dunyoda 5 kunlik mehmon. Otangni bir quchib qo'y do'stim, onangni bir quchib qo'y do'stim. To o'lguncha xizmatin qilgin, poylariga tiz cho'k yiqingin. Sizni yaxshi ko'raman degin. Otangni bir quchib qo'y do'stim, onangni bir quchib qo'y do'stim. Quloqqa ol aytgan so'zini, taratmagin yerga yuzini. Topolmaysan bir kun o'zini. Otangni bir quchib qo'y do'stim, onangni bir quchib qo'y do'stim. Ma'lumchi sevgi kimdir yoqtirish, kimgadir ko'ngil qo'yish ijodga bo'lgan nimani ham oshiradigan bir vosita-da, to'ldirib turadigan narsa. Sherozotingiz ham agar chindirdan kimdir sevmasangiz, xayolingizda, fantaziyangizda shuni ishlatmasangiz, qanaqadir yengilroq bo'lib yoziladigan edi nasarimda. Qalamingiz bor bo'lsa, demak, bu tomonim ham. Bu yani endi shunchaki foy havas ekanini tushunib asta o'zimizni yig'ishtirgan. 11 sinfdan. Maktab foyuz amasi dedi. Noyiga ketasiz. Xudo xohlasa. Siz ham yoshsiz va qanaqadir nima deydi, o'ynab kulishga qiziqarsiz balki, dam olishga bo'ladi-ku yoki o'rtoqlar bilan, oynalar bilan o'tirib gaplashishga deymizmi? O'yinlar bor-ku. O'yinlar o'ynashga qiziqishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, bu bormi sizda hayotingizda? Bo'ladi, endi oyda, bir haftada bir o'rtoqlar bilan yig'ilib o'tirib, Facebook yoki bo'lmasa maktabda gaplashib suhbat qurib turamiz, lekin telefondan unchalik o'yinga berilmaganman hali. Telefonga qiziqmayman, to'g'risini aytay. Telefonda kiraman, shaxmat o'ynayman, shaxmatga qiziqishim bor, yoki bo'lmasa Telegram orqali shu ijtimoiy tarmoqda she'rlardan yangi ijod, kimnidir ijodidan o'qib o'zim bahramand bo'laman. Kim kelar orzularingdan, bor bo'lgin kelar xayollaringdan, sen bilan go'zal etaklarimdan. Zor Muhammad aka bilan Gulnora opaning bir yostiqqa bosh qo'yganiga 48 yil bo'libdi. Ro'paramizda turgan sodda va samimiy juftlik to'g'risi bizda katta taassurot qoldirdi. Ular bilan suhbatlashib, bahonada o'zim ham oilaviy masalalarda master-klass olgandek bo'ldim.
Özü hansıya bu götürgen. Bir buramızı göpoşmuş geçen yalnız. Bu uyga ütüp koyakayamdan ben. Yaşlı kızına hayatın çıkmaydı. Şu gepkere ayakayamız da. Uzak uvalma gerekeceğiz. Şimdi siz görüp durgansız daima bu ayet yaz. Bir de mektepte okudum, okuyamam diye yapsız. Şuna kaç sonraki yaptı digene de siz neme digansız? Bize devrimizde önce kızlar tenleşke, cüde tartıngan. Kandaydır kışlak ayarları da, özü gereşe adabı, üyelçenliği bugün. Yo, lakin hop diş için asas gerek ki var. Asas buluş için indi. Ne mi bu yani? Ne mi için hop digansız? Ota-onalarımızı ışıngamız. Onlardan ötü bir ne mi diyelmegen ben. Kimge razı bulsa, razı memnun diyem ben. Evvelen var, uzun bilgen ben. Şun bir mahallede, bir mektepte okuyen ben. Yaman bulmagen. Bu da geçkür bana. Üç oğul, bir kızım, nivarelerim. Yaşı. Kopadaki kayıt tamamlar sizi. Hala üylenmezsizden aldı, itibarız tartken. Bu da tartın çağırdı. Hamamdan gepleşir bana o boladı genelmez. Aynısı şu tamallarım iyice de makul boyu. Siz kaç sahada işlediniz? Ben 40 yıl fakat alaka sahası da işledim ben. Aldım şu ilk mentorluk, mentor boyunca o ki operatör, buhalter ki 20 yıl şu tümanımızdaki telekom telekomun kese bağlamasıdır, başlık bu işledim ben. Opa, siz çi? Ben mektepte başlangıçta 30 bugün ben. 30 yıldan artık işledim bitti mektepte, bir sahada. Fakat başlangıç sınıfları okuttum. Bu iş bile ikili öyleymişler gene gelsin de. Farzan terbiyesi kanakı bugün, bir geldikti. Bugün mü yok? Kaynanamız bugün. Ha. Kaynanam 90 başıda alamdan öttü. Önce şu Ulmaz, Umar Bey, Oy Bey, Lafruz kızım. Şunlar köpüraşı mamam, mama deyimiz bizler, kaynanam karagen. İşke ketgenimizde. Anışlarda terbiyesini alın köpürak. Avalı Tuğra'ydı, onamız cüdeyen mihnetkâş. Bunca münca işlerge çerçep kaladigen ayalamasıdır. Hemen insanı urgat işteyem, uzun onlarını şu kelinige. Üydeki kısmatlar diyem kılıçta, hiç bu kelinim kigenden kigen kıladı bunu deyip oturmayın. Şunun için hem diğerli min arkamge karamastan işte bugünümüz. Lekin ayolumam hiç kaçan ya o ya bu bahane bilen işten hiç kap nevaralara mamasını fakat kuluda kap gitken vaktini hiç bilmeyim ben. Bunu deyip olmayayım. Dersten bir çarçat gelen ya bayitlerize bu gen buluşu mu mümkün? Sezdir gelmesiniz yok mu? Siz gelmeli. Şimdi aldın transport bulmayken. Bu şimdi maşinada yürüydü. İlacı varsa irtelep mektepe koyup gideydi. Şimdi yordamı şu bugün benim işte. Ya keçke kapırca da kalsam, kilişke keçikken bulsam, ilacı barca barıp ap geleydi. Şu damandan kubura kardan biriyem. İrtilip elbette işe gitgen de evvel beni işe teşlep, kin özü işe gideydi. En zemde soğuk günlerde, bir yağmur bulup kalsa, özüm gitmeydim, itip koyup gideydi. Oybek Aliyev boşlap bergen an-anaga ko'ra, ikkita kitobning yangi sohiblarini tanlash uchun qishloq hududida joylashgan maktabga keldik va 32 yoshli o'qituvchi bilan tanishdik. Hamma qatori o'quvchi bo'lgan. Qaysidir ustozni ham bir joniga tekkan, asabini qaqshatgandir. Siz hozir shu haqda o'ylayotgan bo'lishingiz ham mumkin-ku. Bu savolga endi bir institutimizda bo'lgan voqeani aytib bersam, aniq ravshan javob bo'ladi deb o'ylayman. To o'sha o'qituvchilik kasbiga kirib borgunimizga qadar o'quvchi tomonda bo'lganmiz-da, o'qituvchi tomonda bo'lmaganmiz. O'shaning uchun biz qilayotgan harakatlar, biz gapirayotgan gaplar o'qituvchiga qay darajada ta'sir qiladi, buni ham o'ylab ko'rmaganmiz. Yetti uxlab tushimizga ham kirmagan. Endi institutda dars bo'lyapti. Juda sho'x odamman joyiga kelganda. Juda sho'x odamman. Shu darsda ozroq sho'xlik qildik institutda, bo'lmasa 23, 22, 23, 24 atrofidamiz. Sho'xlik qildi. Keyin bir o'qituvchimiz aytdi. Iloyo senga ham o'zingdek o'quvchilar uchrasin deyishdi-da. O'shanda ham men tushunmadim, nimaga unaqa dedi deb tushunmadim. Qaytib kelganimdan keyin o'qishni bitirib, ishga kirdim. Ana o'shandan keyin 1 yil, 2 yil o'tgandan keyin o'qituvchimning gapi esimga tushdi. Ha, ustoz bekorga shunday demagan ekan deb o'ylab qo'ydim. O'qituvchilikdan tashqari nima shu birikta yana qo'lingizdan keladigan hunarlarni bo'lsa, kompyuter texnikasiga qiziqish bo'lgan. O'zim tarixchi bo'lishimga qaramay,
informatika, axborot asriga qiziqish bo'ladi. Har bir yoshda bo'ladi deb o'ylayman. Shuni qiziqishni orqasidan xudoga shukrki, ozmi ko'pmi o'sha kompyuter texnikasini tushunamiz va o'qituvchilar asosiy ish quroli kompyuter texnologiyasi bo'lgani uchun o'qituvchilarga bu tomondan ham xizmat qilyapmiz. Ha, kompyuter tuzatib berasiz. Ha, shunday, kompyuter, printer tuzatib beraman, ishlaymiz. Oh, mana ichkaridan hovliga chiqib oldik. Bu yerda o'tin yoqilyapti. Nimagaligini bilmadim-u, lekin olov yoqilyapti. Murod aka? Tabii. Nimaga olov yoqamiz? Kun sovuq, men bilmayman, ja olov darajada emas lekin. Nam sovuq. I yaxshi istalik. Istalik. Go'zal kechalarda oy ham to'lin to'lin. Sevk azapları çaşırın şirin hamma qiziqadi da baribir to'g'rimi o'lmas degan ismini nega qo'yishgan desak qanaqa tarixi bo'ladi da baribir sababi bo'ladi 9 oyga yetmasdan tug'ilganman va juda kichkina tug'ilganman bir haftalar yig'lamadi bu kishi endi dunyoga ketirdi degan qo'liga ham bermadi Vakum upleler yendi, şu mesela fayda bulgunayken. Hazıram tırık şu vraç, Ubrahim Şarif'imiz, baba kalanım diken insanlar bu arada şu vaklar yem yardım kılın. Yıklamadı, yedi gün diken de yıkladı. Yıkladı, yar Muhammed, oğlun yaşaydı. Bu kişkine tuğulgen benim, kem tuğulgen benim, umarı uzak oladı. Yaşaydı deyip şu kişinin benden suyuncusunu alıp, kursan kıldı. Onun için Ud, ismi özü bilen bu koya kalsın, bunu indi ölmez bir koyasın dedi. Kançalik, rost kançalik hakikat bilmedim. Mama seni yani, tilpikti salıp kette kılışken dedi. Kim kişkine oğlumuzdu, Umar Bey gidip koyduk. Adabı Yatkesel, dediğim yaşlıgımdan kızıkkanman, yaş kurup okuyken ben kitaplarını, ölmez Umar Bey gidip diken yazıkçılardı kitaplarını, masaklı okuyken ben. Şunun için şu kuşlar gelen okulup, ölmez Bey, Umar Bey gidip koyken ben. Eng birinchi she'ri meni hech esimdan chiqmaydi. 1994-yil 19-mart Paxtachi gazetasi insonda chiqdi. 20-mart men tug'ilgan kunim. Onamni 40 yoshiga boshliga bag'ishlayman deb yozgan ekan, u menga aytmagan. Keyin maktabdan kelib, non qilyapman tandir boshida. O'lmas unda 6-mi, 7-sinfda o'qiydimi? Shu 6. Yelkasida sumkasi, qo'lda gazeti. İnaxan, İnaxan deb kelyapti. Shunda xursand, ha, ha, nima bo'ldi? Ani gazetaga she'rim chiqibdi dedi. Shunda tanir boshda olib o'qisam, onajon deganda shunday yozgan, meni endi yoshligim, taqdirimda yozganda she'rda. Shuni eng oxirgi ikkita qatori hech esimdan chiqmaydi. Shu she'rlarini oxirgi ikki qatorini endi o'zimda ko'ryapman-da shuni. Bir yonda o'g'ling, bir yonda qizing. Yoningda men barman, baxti sen bugun degan she'r. Oxiri shu bilan tugatganda. Xudoga shukr, o'g'il qizlarim yonimda, nevaralarim atrofimda, men bugun o'zimni baxtli onaman deb hisoblayman. Ey do'stijon taqdir cho'rtaga. Yo'limizni bo'ldi to'rtaga. Bilmam nega tushdi o'rtaga. Uzoqlashib ketdikmi deyman. Siz bilan birga yoshlar radiosida ishladik, qancha yillar ishladik va keyin taqdir taqozosi bilan siz yana paxtachiga qaytgansiz-da. O'zim ketganimdan keyin siz taqdiringiz qanaqa bo'lganini keyin bildim ketganingiz va o'zingizni qishloqda yashayotganingizda. Lekin siz yomon ishlamagansiz, yaxshi ishlagansiz radioda, yaxshi jurnalist bo'lgansiz, qiziqarli materiallar tayyorlagansiz-da. Potensialingiz borligini sezganman, lekin nima uchun qaytdingiz? Ko'proq kerak emasmidingiz poytaxtdan? Endi buning ikkita sababi bor. Shunchaki so'raganlarga aytiladigan sabab va chin dildan so'raganga aytiladigan sabablari bor. Shunchaki so'ralgan insonlarga javobim propiska bo'lmagan, qiynalganman. O'sha payt Toshkentda propiska qiyin edi, o'shaning uchun kelib qo'ydim. Deyman, tamam, ular qabul qiladi, to'g'ri deb qabul qilishadi. Aslida uning ham imkoni bo'lishi mumkindir.
Çin dilden sonra gelmeye, hani Çin dilden belirtilsinler sonra gelmeye, yakınım bu sonra gelmeye cevabım. Toshkentte yolg'iz qolib ketganman. Çünkü hiç kim yo'q-da yonimda. Çünkü baribir do'st boshqa, yoningizda turgan ulfat boshqa, hamkasb boshqa, lekin yoningizda yaqin insoningiz bo'lmasa qiyin. Bo'tdi keyin ishlar qanaqa davom etdi? Nima bilan mashg'ul bo'ldingiz? Qishloqqa qaytgandan keyin o'qituvchilik. Maktabda chunki o'z Oybek aka bilan bir sohada bitta universitet bitirganmiz. O'qituvchiman. Boshida bilasizmi, ko'nika olmadim umuman. Garchi o'zim tug'ilib katta bo'lgan qishloq bo'lsa ham juda begona shu yerda, juda ham. Baribir ketib qolaman dedim. Xo'p, shu yil ishlab turay, keyin baribir ketib qolaman dedim. Keyin qaradim, o'qituvchilik ham yaxshi kasb. Mehr bersa arziydigan, chiroyli kasb. Xudoga shukr. İcat bilan tepa-teng o'qituvchilik kasbimdan ham kam bo'lganim yo'q. Hozir ham bormi shu niyat? Albatta, endi yo'q. Qayerga ketib qolaman? Bor, hali ham bor. Oybekimga o'xshagan qadrdonlarim har zaman, har paytda telefon qilib yoki ko'rishganda qachon endi kelasiz deya savol beradi. O'sha savoldan keyin birdan o'zi ketib qolgim keladi. Endi yoshimiz ham salkam 50 ga yaqinlashdi. Hali yugurib borib chemadanimizni ko'tarib poyezga chiqib ketadigan yoshda emasmiz. Endi sizga savolim, baribir kelajakda niyatli bo'lsa kerak, hozir bu yerda o'qiyapsiz. Shaharga borib, universitetga, institutga topshirmoqchidirsiz, chet elga chiqmoqchidirsiz. Hozirdan bir qanaqadir nima bo'lmaydimi? Bir yotib o'ylaganingizda shaharga ketaman, chet elga chiqaman deganingizda bittigi sog'inch qanaqadir azgina bo'lsa ham jizillatib o'tib ketmaydimi? Albatta, chunki shu yerda tug'ilganmiz. Shu yerda havosidan nafas olganmiz, albatta sog'inch bo'ladi. Misol uydan bir qadam chiqsangiz, uyingizni sog'inib boshlaysiz. Otangizni mehrini, onangizni mehrini sog'inib boshlaysiz. Bu o'ylasam o'zi sog'inib boshlayman qishlog'imni, o'zimni uyimni. Yaxshi. Qayerga o'qishga kirmoqchisiz? Navoiy davlat konchilik texnologiyalar universitetiga, xudo xohlasa shu yil topshirib ko'raman. Qaror qilgansiz. Siz qaroringizga hech kim qarshi emas. Yo'q, qarshiligi yo'q. Tuxumbarak chiroqmiz? Ha. Tuxumbarak men bilishim bo'yicha, endi balki to'g'ri, balki noto'g'ri, faqat Xorazmda qilinarchi kerak, Xorazm taomi shekilli tuxumbarak. Hamma joyda pishiriladi bu taom. Ha. Bizda ham eng sevimli taomlarimizdan biri iste'mol qilamiz. Ha, yo'q. Aytmoqchi edimki, Xorazmda ham, Samarqandda ham bir xilmi yo sizlarda qanaqadir farqi bormi? Chugish jarayoni har xilcha bo'lishi mumkin. Qanaqa bo'ladi u yerda? Bu yerda ham. Turburchak bukiladi. Xorazmda dumaloq. Dumaloq shaklda. Ha, shakli bilan farq qiladi. Masalligini o'zgarish yo'q. Masalligi bir xil. Bir xil. Tuxum. Tuxum yoki sariyog'? Sariyog'. Ana. Biz qaysi maktabga borsak kitob suva qilamiz. Abdulla Qodirning o'tgan kunlari va Rashod Nuri Guntekinning Choliqush asari. O'zbek kitobxonasi sevimli bo'lgan ikkita asar va mana shu kitoblar sizni maktabingizga sovg'a bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Afsonalar ayladi asr. Yolg'onlarga inondim basir. Shariat deb atalgan qasr. Bu yerda ham o'sha iqtidoringizni, salohiyatingizni ko'rsata oldingizki, xalq ta'limi a'lochisi bo'ldingiz. Qishloqda yashasangiz ham yaxshi ijodkor bo'lgani uchun O'zbekiston yozuvchi uyushmasiga a'zo bo'lgansiz. Bu xayrli tomoni. To'g'risini aytaman, jurnalistlikka da'vogar bo'lgan o'rtamiyona odamlar juda ham ko'pdi hozir. Yaxshi jurnalist, yaxshi qalamkash kerak va u ko'pchilik uchun ahamiyatli bo'lgan ishlarni qila oladi. Shu ma'noda masalan, kim nimasi deysin, siz ertami kechmi masalan shaharga poytaxtga qaytsangiz, mahursan bo'laman va buni men hammaga ayta olmayman. O'rta miyona degan bitta so'z aytdingiz Oybek aka, qatana o'sha shu qoidani men sizdan o'rganganman. Shunda bir gap aytganingiz esasiz. Bo'lsang, yaxshi bo'l, oldida bo'l yoki orqada qolib ket. O'rta miyona bo'lish juda yomon narsa. Shunchadan shu narsaga harakat qilaman hozir. Shu o'qituvchi degan bo'lsam, yaxshi o'qituvchi bo'lishim kerak, bo'lmasa bo'lmaydi. Bo'lsam yaxshi shoir bo'lishim kerak, bo'lmasa kerak emas, yig'ishtiraman. O'sha ishim shu
qilsam bir ishni yaxshi qilishim kerak bo'lmasa qilmayman. Hayotdagi ish yarab. Ketdik bizni kutar manzillar. Qarshi olar oqibat ishon. Mehrin aslo qizg'onmas ular. Ular senga, menga qadrdon.